Narsistlar olam ichra yakka yagona arziydigan inson taassuroti bilan yashaydilar. Ular hamma ularni xudo deb, buyuk nima deb, xo'jayin deb tan olishlarini, e'tirof etishlarini, ularni shunday qilib ko'klarga ulug'vor ko'rsatib, ko'tarinki qilishlarini juda istashadi. Ularning har bitta maqsadi o'sha o'zgalar e'tirofi bilan yashash va shuni saqlab qolish. Agarda o'sha ulug'vorlikni, hayratni ko'rmasa, buning aksi bo'lsa, u o'zini ahamiyatsiz, yo'qdek his qiladi va bu holat uni jazavaga tushiradi. Demak, birinchi farqlanishi resurslar, maqsadlar. Bu har xil resurslar, har xil turli maqsadlar bo'lishi mumkin. Narsistlar uchun eng muhim resurs bu uning bilan hayratlanishidir. O'zgalar u bilan hayratlanishini, lol qolishlarini juda ham istashadi. Bunday o'ylab qaralsa, hamma hayratlanish istagi o'sha narsistning samotsenkasining juda ham pastligini, buzilganligidan darak beradi. Uning o'ziga bo'lgan bahosi boshqalarga bog'liq. U boshqalarning bahosiga butunlay qaram bo'lib qoladilar. Agarda narsist bilan hayratlanib, uning bilan maqtanib, osmonlarga chiqarib, e'tirof etilsa, u o'zining ulug'vorligini sezib, bilib yashaydi. Uning hayotimizda borligining o'zi bizlar uchun faxr, g'urur, minnatdorlik hissi tuyg'usini berishi kerak. Narsistlarning ham juda ham ko'p turlari bor. Bular haqida keyinchalik postlarda qo'yib o'taman, xudo xolasa. Agarda narsistlarning jismoniy zo'ravonligi haqida aytadigan bo'lsak, ular bo'g'ishni ma'qul ko'radi. Mana jismoniy zo'ravonlik, psixopatlar urib, sindirib, ko'kartirib, pichoqlaydigan bo'lsa, narsistlar faqat bo'g'ishni yaxshi ko'radigan. Chunki o'sha bo'g'gan paytida inson qurboni na baqirib biladi ekan va na ovoz chiqarib biladi ekan. Uning izi ham qolmasligi mumkin. Psixopat bilan narsistlarning o'rtasidagi o'xshashlik nimada degan savolga bu ikkalasida ham empatiya umuman bo'lmaydi. Rahm shafqat, hamdardlik umuman bularga begona. Ular o'zlarini analiz qilishdan yiroqdirlar. Ularda shaxsiy chegaralar. Psixopatlarga mana bu qonun doirasidagi jazolar muammo kerakmaydi. U darhol berkinib oladi. Agar o'ldirib qo'ysa, u o'ylanmasdan olib borib ko'madi ekan. Narsistlar bo'lsa o'zining obro'si haqida o'ta qayg'urishadi. Ularning obrazi eng muhimi, hech kim hech narsani bilmasliklarini, sharmanda bo'lmaslikni g'amini yeyishadi. Narsistlar shunday aqlini ishlatib jinoyatlarni qilishadiki, san'at darajasiga yetkazib, yana jinoyatni ular o'zlari qilmaydi, birovning qo'li bilan qilishni yaxshi ko'radi. Ular oldindan generalniy plan tuzishadi. Agarda narsist cerebral turga kiradigan bo'lsa, bunda u yuqori darajadagi bajaruvchi, funksional deb aytiladi. Kiradigan bo'lsa, u genialni qiladi. Hamma jinoyat. Masalan, sizni tipa yaxshi ko'rib, shunday ham quchoqlaydiki, qovurg'alaringiz sharqillab ketadi. Yoki shunday o'padiki, tishlarini izlari qoladi. Sizda ikkilanish paydo bo'ladi. Bu hozir meni yaxshi ko'ryaptimi yoki azob beryaptimi degan. Va agarda undan so'rasangiz, u tan olmaydi-da, men seni yaxshi ko'rganim uchun shunday qildim deb avraydi. Psixopatlarda bunday ayyorliklar bo'lmaydi. Ular bunday manevr usullarini bilishmaydi ham. U urgisi kelsa uradi. Tars ettiradida uradi. Bo'ldi. U qulog'ingizga tushadimi, yuzingizga tushadimi, ko'kragingizgami, buni unga farqi yo'q. Chunki u o'zini nazoratda emotsiyalarni jilovlashni bilmaydi. Shuning uchun ham psixopatlar juda ham xavfli sanaladi. Ularning yakka yagona xavfi bor. U ham bo'lsa, meni jazolashmasinlar ish qilib degan xavotir unga tinchlik bermaydi. Narsistlar azob berishda shunday berkitib azob berishadiki, qayerdadir erkinligingizni siqib qo'yib, qayerdadir tovlab burab qo'yib, qayerdadir ezib qo'yib,
bu moddiy taraflama bo'lsin, boradigan joyingizga pul bermaslik bo'lsin, yoki yubormaydi, yoki telefonni olib qo'yadi, yoki chiqarmaydi. Ular bildirmasdan azob beradi. Bu yerda qarang, hech qanday jismoniy tazyiq yo'q, ammo siz juda ham azoblanasiz. Xuddiki sizning tomingiz ketayotganday va siz hamma narsani vahimali, fojiali ko'ra boshlaysiz. Xuddiki siz shallaqi, tentak, neadekvat ayol kabi. Narsistlar jismoniy tazyiqni ham ikki xil signal orqali ko'rsatishi mumkin. Masalan, sizni tipa yaxshi ko'rib shundoq quchoqlaydiki, qovurg'alaringiz sharqillab ketadi. Narsistlar ko'pincha gazlighting, manipulyatsiyalarni juda ham ko'p ishlatishadi. Gazlightingni menimcha har safar ko'p anglatib o'taman istoriyalarda ham. Bu asta-sekinlik bilan sizni jinniga chiqarish, ikki xil so'rovlar, ikki xil talablar, ikki xil munosabatlar, ikki xillik sizni garang dovdirib qo'yadi. Bunga narsistlar ustasi farang bo'ladi. Ular emotsional azob berishni ustasi deb aytiladi, professional bo'lib ketishgan bo'ladi. Psixopatlar bo'lsa jismoniy tazyiq, azob berishni yaxshi ko'rishadi. Bu yerda nafaqat urush, do'pposlash, balki jinsiy zo'ravonlik sizni xohish va istaklaringizni inobatga olmagan holda intim yaqinlikka majburlashadi. Ular bu borada juda ham keskin va beshafqatdirlar. Ular qo'rqmaydilar. Narsistlarda ochiqchasiga azob berish bo'lmaydi. Ular yumshoqlik bilan hamisha hamma joyda sizning ustingizdan nazoratni tutib turib mazza qilishadi. Ular uchun sadizm bu nazorat, jazolash, bu qurbonni sindirib, o'ziga bo'ysundirish, o'ziga moslashtirib qayta tarbiyalash, o'zligini yo'qotish, tag-tugi bilan quritish, shaxs sifatida uni yakson qilish, sabrli quldek, itoatkorlikni majburlab talab qilishadi. Agarda shu talablarga rioya qilmasangiz, sizni qayirib sindirishini, jazolashni harakatiga tushishadi. 6-farqi psixopatlar bilan narsistlarning 6-farqi bu jismoniy abuse, jismoniy tazyiq yoki azob berish, jismoniy azob berish. Narsistlar ko'proq ruhiy, emotsional zo'ravonlikka moyil bo'lishadi. Qadrsizlantirish, ignor, tanqid qilish, triangulyatsiya, gazlash. Psixopatlarda sadistlik, zo'ravonlik, tazyiq, azob berishlik yorqin ko'rinishda bo'ladi. U o'zgalarning azob uqubatlarini, qiynoqlarini ko'rib zaryad oladi, o'ziga qoniqish hissini tuyadi. Azob berdingmi, nima deydi, rohat olaman degan shior bilan yashashadi. Agarda kimni esida bo'lsa, biza kichkinaligimizda peridacha bo'lardi. O'sha vaqtda bitta psixopat o'zini xotinini, ayolini barmog'ini kesib qo'yib, yana o'sha ayolini qulog'iga o'sha barmog'ini kesganda qanday rohatlanganimni bilsang edi, haqiqiy adrenalin oldim degan so'zini ko'pchilik ko'rgan, eshitgan bo'lishi kerak, agar eslaringizda bo'lsa. Psixopatlar jismoniy jazo berib, azob berib rohatlanadi. Narsistlar o'sha jертвalarini uxlatmay olib o'tirishi o'sha qurbonlarning yillar davomida xuddi zombidek yashashiga sabab bo'ladi. Ular o'zlaridagi bu holatni umuman tushunishmaydi, o'zi nimalar bo'layotganini anglashmaydi. Ular tom ma'noda uyqusizlikdan holdan toyganlar, charchagan bo'ladilar. Psixopatlarning bo'lsa juda ham ajoyib uyqulari. Ularning asabiga havas qilsa arzigulik ularni pajarniklarga o'xshatadilar, dong qotib uxlaydilar. Juda ham mustahkam ularning uyqulari. Uyqu bilan ularda umuman muammo bo'lmaydi. Endi 5-farqi narsistlar bilan nimalarni, psixopatlarni bu sadizm. Azob berish nimalari, farqlari. Psixopat o'zgalarga azob berib rohatlanadi. Narsistlar bilan psixopatlar uyqu borasida ham juda ham bir-birlaridan farq qiladi. Narsistlar umuman o'chmaydilar. Mana miyasi, inson uyqusi kelsa miya o'chishi kerak-ku. Narsistlarda umuman miya o'chmaydi, ularda ishlab turadi. Chunki ularda
uyqu fazalari buzilgan bo'ladi yoki uyg'oqlik bilan o'rin almashadilar. Kechasi uxlamaydi, kunduz uxlashi mumkin. Nimaga desangiz, ularda xavotirlilik juda ham oshib ketgan bo'ladi. Ko'p hollarda narsistlar dori bilan uyquga ketishadi. Agarda narsistlarning uyqusi kelmasa, demak shu kuni uning qurboni ham, jертвасы ham uxlamaydi. Bu uyqusizlik azobini sizga berishi bo'ladi. Bu ularning yana bir shunday azobli manipulyatsiyasi. Agarda sizda oliy ma'lumot bo'lsa yoki muvaffaqiyatli kasbingiz bo'lsa yoki ota-onangiz obro'li, e'tiborli bo'lsa, darrov shularni yerga urish bilan dabdala qilib, mazg'ava ag'darishga o'tadi. Narsistlarda bo'lsa, ular avval sizni o'rganib oladi, juda ham yumshoqlik bilan ichingizga kirib, muloyimlik bilan ichingizga kirib, ochiqchasiga emas, ular manipulyatsiya bilan, kichkina gazlaytinglar bilan dars berishga harakat qiladi. Psixopatlar bo'lsa, ularda agressiya kuchli bo'lgani uchun, emotsiyalarni ular jilovlab bilmagani uchun, ular birinchi uchrashuvdayoq sizga signallar beradi. Ular sizga belgilab beradi. Agarda vaqtida anglab olsangiz, demak siz darrov psixopatni payqaysiz. Narsistlar munosabatlarning birinchi bosqichlarida konfetno-buketni davrida, mana bu rozi ochki taqiladigan vaqtda, ko'klarga ko'tarib, butun xayolingizni o'g'irlaydigan vaqtida bor san'atini, nimalarga qodirligini ko'rsatadilar. Narsistlar asl qiyofasini siz uning qarmog'iga ilinib bo'lganingizdan keyin ko'rsata boshlaydilar. Ular sizni asta-sekinlik bilan qadrsizlantira boshlashadi. Qisqasi, psixopatlar sal soddaroq tuzilgan. Ular birinchi uchrashuvdayoq sizni yerga urishni, qadrsizlantirishni, gap topishni boshlashadi. Agarda diqqatliroq bo'lsangiz, darrov anglab yetasiz. Ular hazil aralash sizlarga gap topishlari mumkin, masxara qilishlari, mazax qilishlari mumkin. Agarda erkak bo'ladigan bo'lsa, demak ayollarga nafratini, zahrini sochib qadrsizlantiradi. Agarda siz oliy ma'lumotli bo'lsangiz, Endi narsist bilan psixopatlarning uchinchi farqi bu konfetno-buketni period deydi-ku, o'sha o'zaro munosabatlardagi ilk davrlardagi munosabatlardagi farqlarni aytib o'tamiz. Demak, mukammallik borasida ham narsist va psixopatlar o'rtasida farqlilik bor. Narsistlarda bu juda ham yorqin ko'rinishda, munosabatlarning boshida ular sizni ko'klarga ko'tarib, siz bilan hayratlanib, rang-barang romantikani qo'shadilar. Ular juda ham ehtiyotkorlik, yumshoqlik, g'amxo'rlik bilan sizni o'z to'riga o'rab olishadi. U o'zini shunday idealni qilib ko'rsatadiki, shunday beozor, beg'ubor, maysadan yumshoq, yerdan ham pastdek haqiqiy sevgi, mehr, muhabbat shousini namoyish qilishadi va siz qanday qilib uning qarmog'iga ilinib qolganingizni bilmay qolasiz. Psixopatlar bo'lsa bunday masxarabozlikni bilmaydi, unda bunga qobiliyat ham yo'q. Ularda aktyorlik san'ati umuman. Psixopatlar narsistlarday o'zgalarning fikridan qo'rqib, tortinib o'tirmaydilar, chunki ularning yakka-yakkana qo'rqadigan holati bu qandaydir qonunlarni buzib yoki qandaydir bir nojo'ya ishlarni chiqarib qo'ygandan keyin qamalib qolish qo'rquvi bo'ladi ekan. Unda ham ular qamalib qolishdan qo'rqadigan sababi o'z manfaatlarimni, o'z maqsadlarimni endi men qanday amalga oshiraman, o'zgalardan foydalanib bilmayman ekan-ku degan qo'rquv bo'ladi ekan. O'shanda ham ular qamalyapman deb emas, foydalana olmayapman, ekspluatatsiya qila olmayapman degan qo'rquv bilan, xavotir bilan nima qiladi ekanlar? Qisinadilar ekanda. Narsistlar esa unchalik emas. Narsistlar o'zlarini nazoratda tutib turishni bilishadi. Ular kamdan kam holda narsistlar emotsiyaga beriladi. Psixopatlar bo'lsa impulsiv bo'ladi. Ular darrov o'sha quyishqondan chiqib ketadi, emotsiyaga beriladi. Ular jilovlay olmaydilar.
narsistni o'sha emotsiyalar jilovlashiga, nazoratda tutib turishiga bitta narsa to'sqinlik qiladi. U ham bo'lsa, o'sha kimlardir bilib qolib, haqiqiy yuzini ochib, sharmanda bo'lishdan qo'rqish. Narsist uchun o'zining yuzini saqlab qolish muhim. Jamiyatdagi o'rni, uning haqidagi odamlarning yaxshi inson, bu qo'sh tirnoq ichidagi yaxshi inson degan bahosi sotsiumdagi idealniy maska. Xo'sh, endi ikkinchi farqli tarafi, narsistlar bilan psixopatlarning farqli tarafi bu ularning qo'rquvlarida. Agarda narsist jamiyatga to'g'ri kelmaydigan odob me'yorini buzuvchi har qanday xatti-harakatlarni qilib qo'ysa, aybi ochilib qolmasligi uchun sharmanda bo'lishdan judayam qo'rqadilar. Ularning eng ojiz joylari sharmanda bo'lish, uyalib qolish. Chunki maskalar yechilib, yalang'och qolgan narsist ichida ojiz bir kichkina bolakay yashiringanini ko'rasiz. Psixopatlar esa ularda na uyat va na qo'rquv bo'ladi. Psixopatlar sovuqqon, hissiyotsiz, beshafqat bo'ladilar. Ular sovuqqonlik bilan sizni yakson qilishlari mumkin. Agarda psixopatning jahli chiqsa, jazavaga tushsa, judayam impulsiv, keskin harakat qiladilar.